Assalomu alaykum, Universal Mavzu kanalini hurmatli obunachilari. Mana hozir ekraningizda ko'rib turgan kastrulka va boshqa xos tovarlar bilan hozir bir chekadan tanishtiraman narxlari bilan. Aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Mazangiz yaxshimi? Xo'p, mana kastrulkalarni ish bildim, brat. 35 ming 40 ming so'mdan ekan. Choynaklar qanchadan ishlanadi? 25 ming so'm. Arzon, juda ham arzon. 200 ming. Mana ko'rasizlar. Nimalar topish mumkin ekanligini bilib olinglar mana bozorga kelganda. Bozor Namangan shahrida, Yashil bozor ichida joylashgan. Har shanba juda katta bozor bo'ladi. Qozon qancha ekan? 60 ming. Qozon 60 ming so'm ekan. Yaponski qozon. Yaponski qozon ekan. Skovorodkachi? 60 ming. Yana 60 ming so'm ekan. Sostiyani zo'r. Choynaklar ham chiroyli. Yopishib bo'pti shikli. Choynaklar. Oya, 70 mi 80? Ana skovorodkalarni ish bildan ular. 40 ming so'mdan. 45ga berdingizmi? 55ga beraman. Hayr, 50ga beraman. Mana bu 450 ming so'm ekan. Oq 60 ming so'm ekan. Sig'imi уже ko'rinib turibdi, katta. Chokmoshna qancha aka? Qancha? 1 million 200 ming bu. 1 million 200 ming tagi bilan? Ha, tagi bilan 1 million 200 ming. Tagi bilan 1 million 200 ming. Yaxshilar da? Garantiya. Garantiya. Garantiya, albatta. Ana, shuna deyolar, Podolski nomi. Aro 750 ming aro. 750 ming so'm. 750 ming. Tagi yo'g'agan, ha, stol yo'g'agan prosto. Chayki ekan bu. 750 ming so'm. Aro bor 250 ming, 400 ming, 650 ming. O, sostanasi yaxshigina, salafonda ekan. Kingiz qancha dedingiz? Mana qancha dedingiz? 400. 400. Overlovgacha 800 ming. 800 ming. Qayiki bu 800 ming? Xitoyniki tozasi bu. Ha, Xitoy fabrikasining stoli. Toza, da. Ha, kengizchi. Bu ham 650 ming. 650 ming. Ko'rinyaptimi? Do'stlar, bitta like bosib qo'yinglar, iltimos sizlardan. Sizlardan bor yo'g'i bir dona like. Agar mol olmasa. Xo'p, mana yog'lar qanchadan? Yo'qlar 30 ming, 15 ming. 30 ming, 15 ming. Nima uchun ya bunisi toza, unisi unchalik emas? Yo, mana ularga jaklerki, payu jaklerki. Mana u простой, bilaverasiz. Ha, tushunarli. Uyda serobmi bunaqada? Bor, kerobisi bor. To'xta amaka, nomeringizni aytavering. 90li? 90li 552 1521. 1521. 500. Ha, 1521. Mana shu nomerga telefon qilib, amakadan ha, kerakli to'laveradi. Sotilishidan mumkin. Bo'pti amaka, biz esa dalsi yuramiz. Do'stlar, Yashil bozorda mana bunaqa eski kiyimlar ham bor. Misol uchun deylik, ishga, rabochi mana qurilish-purilishga kiyganda bo'laveradi. Dazmol qancha aka? Ha? Narx qancha? 50 ming. 50 ming so'm. O, qadimiy dazmol ekan-a? Mana bu narsa ham bor ekan. Xo'p, biz bulardan o'tamiz, ketdik. Mana sizga, sizlarga chamadonlar. Ax, chamadon, chamadon. Aka, bunisi nech pul? 230 ming beraman. 230 ming? Kami bor? 45 ming. Qizilchi? 200 ga beraman. 200. Katta ekan lekin. Sig'imi qancha bo'ladi? Juda katta shiklilgan. Ha, bular katta bo'ladi. 45-50 kilo bo'ladi. Bu anasichi? Bu 180 ming. 180 ming so'm. Rossiyaga ketmoqchi bo'lgan insonlar yangisini olavermasdan mana bunaqa yashil bozorga kelib biroz ishlatilganini olsa ham bo'laveradi. Mana qancha bu qulflanadigan? 160 ming. 160 ming qulfladigan. Kami bor ekan. Mana ko'rinyaptimi? Ko'rinyapti. 160 ming. Bu ham 160 ming so'm ekan, mana qora. Ko'rib turganingiz.
Mana chiroyli chi? Qancha mana? 250. Oh, chiroyli ekan. 250. 250 mi? Bu ichiga odam ham sig'adi mana bu. To'g'rimi? Sig'adi. Va qancha bu? 110. Qulflanar ekan anaqasiga. Qulflanar ekan. Qulf. Ishlar ekan qulf. Omasu. Mana jamadonlar. Kim qayerga o'tlanayotgan bo'lsa, jamadon olsin mana bu yerdan. Mana ko'rinayaptimi yaxshi? Aka, inko qancha suvarishni apparat? 1 million. 35 mi? Doğru kesme 5 milyon nakla beri varabilir miyim? Doğru gitti maşı. 240 milyon. 240 milyon. 240 milyon satıldı maşınlar. Yakışı mı? O bunun için ne dedin? Bana ki, nasıl bulsun? O kaçı onu? 1 milyon. Bu inkola kayırını ki, Xitoy kim yok, kayırı ki? Kitayski. İnko. Bu ça? 500 mi? Boş kança? 400 mi? Bana azla bir çekeden sekin tomoşa kılıyla nimala borligini kurv oluyla. Bana dazmol kança yok ya? Dazmol? Dazmol 30 ming so'm. Urvin qancha tank? 500 ming. 500 ming so'm. Bu kastulkan sotiladim. Qanchaga? 100 ming. 100 ming so'm bu kastulka 100 ming so'm. Bunaqa magnitofon ham bor ekan. Choynak qancha? 50 ming. 50 ming so'm bu. Bu qadimiy choynakda bu, hozirgi chiqayotgan alyuminiy emasda bu. Qadimgi uzoq ishlaydi. Ana u narsa nima bu? Blok pitanya kompyuterniki. Qanchaga beryapsiz uni? 300 ming. 300 ming. Arzon-arzon beraveradi. Mayli aka. Biz yana ketamiz dalshi. Xo'p. Azizlar, mana kiyimlar ham bor. Kiyimlar ham har xildan. Odamlar olib chiqib, shetga olib chiqib sotishadi, yana o'zlari shetdan olishadi. Mana. Mana kiyimlar. Sekin. Alo, narsa nima amaki? Bu men ham tushunmayman-u. Telefonni qilib, men buni qilib ko'rayotgan narsa ekan. Ha, 3D. 3D mi? Men ham tushunmayman, acha zamonaviylashib ketyapti. Pritchatka qancha mana? Qo'shinimi? Ha, shunaqa bo'lsa kerak. 30 ming deb ketdi gapi. Kami bor dedi, bilmadim endi. 30 ming kami bor. Mana ishlaydi mana. Siznikimi? Mana kereski salat qanaqa? Haliga shipultadan mana. Mana qo'q siznikimi? Ishlaydi? Bo'ldi, bo'pti, bo'pti. Mana narsa nima? Antennasi chiqib turgan narsa. Bular o'zlari sotishayotgan narsani o'zlari bilishmaydi ba'zida. Mana bu qancha mana bitta degan? 25 ming ko'rdim o'tgan safar. 25 ming. Bular sizdan emasmi bular? Ha, u narsa nima bu? Mana nima bu? Mana bu. Bulon boqiladigan. Shunali. Mana shunaqa narsalar borda yashil bozorda, eski bozorda. Nima bularda? Qaychilar bor mana. Qaychilar. Top qaychi. O'tkirlasa ishlaydi. O, chiroq qancha chiroq? Chiroq 50 ming so'm ekan, do'stlar, mana ko'ringlar. Shunaqasidan ko'rganmisizlar?
Svet yo'l joyida ketadi. Tomosha qilinglar. Bu yerga. Kim ish bilmaydi?